Yaponiya Baş Ministri Fumio Kishida 26 noyabr kechda sin shaklida Osiyo Yevropa yig'iniga qatnashganda o'zining Xitoyning kishilik huquq masalasiga bo'lgan andishisini o'tirib qo'ygan. Xabar qilinishicha, u so'zida Hong Kong va Sharqiy Turkistondagi kishilik huquq vaziyatiga ko'ngil biladiganligini bildirgan. Uningdan boshqa Sharqiy va Janubiy Xitoy dengizlarining hozirgi holatini yakka taraflik o'zgartirish urinishiga qat'iy qarshi turganligini ta'kidlagan. Payshanba kuni kechda Tayvanga kelgan Amerikaning 5 parlament a'zosi Xitoyning ziyoratini bekor qilish to'g'risida ogohlantirishga qaramay, Prezident Tsai Ing-wen bilan ko'rishdi. Prezident Tsai Ing-wen yig'indan keyin Tayvanning Amerika bilan quyuq moslashadiganligini, shuning bilan bir vaqtda ikki tarafning iqtisodiy ishlar va savdo jihatdagi hamkorligini qayta ta'kidladi. Yana bir tarafdan Xitoy va havo dengiz armiyasining Tayvan atrofida chorlashni kuchaytganligini bildirdi. Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Zhao Lijian 18-navbatlik Xitoy, Rossiya, Hindiston tashqi ishlar ministrlari yig'inida yuqum va ko'p taraflamalikka qarshi turish qatorliq xalqaro va rayonlik qiziq nuqtalarning muzokara qilinganligini aytdi. Lekin xalqaro kuzatuvchilar Amerika, Xitoy o'rtasidagi nurg'un sohalarda surkilish keltirib chiqargan Osiyo Tinch okean jiddiyligining kun tartibining asosli temalarining biri bo'ladiganligini ko'rsatdi. Armeniya va Ozarbayjon rahbarlari Rossiya prezidenti Putin bilan Sochida ko'rishdi. Xabar qilinishicha, taraflar Ozarbayjon bilan Armeniya chegarasining qaytadan bekitish uchun birlashma komitet qurishga qo'shilgan. Yaponiya, Shimoliy Koreya va Xitoyning kun sayin kuchayayotgan tahdidiga qarshi o'zini qo'g'dash armiyasining mudofaa iqtidorini o'stirish uchun harbiy chiqimni aslab oshirish siyosatini yo'lga qo'ydi. Yaponiya Baş Ministri Fumio Kishida quruqlikdagi o'zini qo'g'dash qismlarining Osaka bazasini ziyorat qilganda, Yaponiya atrofidagi bexatarlik vaziyatini nazarda tutib, o'zini qo'g'dash qismlarining iqtidorini oshirishni planlayotganligini bayon qildi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an bilan Turkmaniston prezidenti Oğuzxon Sarayda o'tkazilgan hay'atlar aro uchrashish va kelishim imzolash murosimidan keyin birlashma muxbirlarni kutib olish yig'ini o'tkazdi. Erdo'g'an, biz zarur tadbirlarni qo'llanib, Turkmaniston bilan bo'lgan savdo miqdorimizni 5 milliard dollarga yetkazishni qaror qildik dedi. Xalqaro ayollar tennis top jamiyatining bayonotchisi o'zlarining Xitoy tennis top mahiri Peng Shuining ahvolidan yanada intoyini andisha qilayotganligini o'tirib qo'ydi. Peng Shui taxminan 4 hafta ilgari sobiq muavin bosh ministr Zhang Gaolini o'ziga jinsiy parokandachilik selish bilan ayblagandan keyin g'oyib bo'lgan edi. Bir mezgil o'tgandan keyin Xitoy taratqullari 35 yoshli tennis top mahirining rasm va videolarini e'lon qilgan edi. Ayollar tennis top birlashmasining bosh ijroiya amaldori Steve Simon bu ko'rinishlarning o'zini kifoya qilmaydi. Bularni ko'rish xosharnorlik bo'lsa-mu, lekin uning erkin yoki emasligi noma'lum dedi.